Ну, 14 yanvar, qizlar, 14 yanvar kuni bilan tabriklagan holda sizga klassический sovg'a tanladim. Носки, конечно, но необычные носки. Вечно молодой. Папа отдыхает, не беспокоить. Manimcha, ko'p kiysam kerak mana shu. Налей мне, если видишь это. Choy ichgisi kelsa, oyog'ingizni bundoq ko'tarasiz, kiyib olib paypoqni. Smenda qolasiz, ishxonangizda uxlab qolgisi kelsa, ikkita kofe. Yana bitta sovg'am bor. Qanaqa? Chashkami? Zo'ru. Zo'r, rahmat. Yoqdimi? Rahmat, конечно. Manga 8-martga Cartier uzugi, но agar ja kattaroq подарка qilmoqchi bo'lsangiz, mashinam bor. Hozir chashkaga bitta mashinada, to'g'rimi? Man tushunishim bo'yicha. Носки ga Cartier uzugi. Ah, Bitta o'tirib turing, yana bitta sovg'am bor. Нифига себе. Вот. Zo'r ekan, ha, конечно. Зипка bor. Buni качество si вообще yoqdi. Dedim. Shu zo'r ekan. Endi точно Cartier olib berasiz. Хорошо. Но это sal bo'lsa ham sal insofliroq bo'lyapti, sal. G'irt insofli xotinman. Bayramingiz bilan. Rahmat.